Dollar российский, российский dollarlar olamiz. Ya, jas yaxshimisan? Qalaysan, Farhod? Rahmat, o'zing qalaysan? Nima gap? Gap xotinlar, bizada движение. Gaplarga yomon usta bo'lib ketibsan, a? E, uni buni qo'y, soqqali ish bor, o'rtoq. E, mani unaqa hozir pulim yo'q, o'rtoq. Bilasan-u, qora qozonim qaynasa bo'ldi. Sanlar bu kun pul so'rayaptimi? San просто шустрый san, o'rtoq. Sherikchilik ishlaymiz. Dunyo shunchalar qimmatmi, shu pulsiz zulmatmi? Boylik eng ulug' ne'matmi, yo'qmi inson qiymat? Dunyo shunchalar qimmatmi, shu pulsiz zulmatmi? Men buni tez yuristga olib borib, Farhodni o'yindan chiqarib yuboraman. Sherigisiz-ku. Ko'p gapirma, bo'l tez. Qolaman o'tkinchi olam, mol dunyoga buncha o'ch bu odam. Cho'ntak bo'sh bo'lsa, bosma qadam. Mensimasdan qarar ko'z xirdan. Sezmay qolaman, aldaydi odam, qo'rqmaydi. Ha? Ne kelding? 2 oy bo'ldi, o'rtoq. Menga mabodo доля bo'lib bermaysanmi? Qanaqa доля mo'li? Hamma ishni man qilgan bo'lsam. Mana buni ko'rib qo'y. Sherik tanlashda adashilmadi unda. Mayli. Sog' bo'lasan. Bu dunyo tuzilgan shunaqa qora dastur. Piyodasan, yo'qmi mashina, ozgina pastur. Jinoyat qidirib olaman. Hammasi g'amxo'r, kambag'alni cho'loq sanab. Yo'q, o'rtoq. O'ylab qarasam, o'zim ishim tinch ekan. Bo'pti, sog' bo'l.